Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga bolakayingizda gijja borligini fosh qiluvchi xususiyatlar to'g'risida gapirib o'taman. Demak, boshladik. Buni aniqlash uchun ota-ona farzandlarga hamisha e'tiborli bo'lishi talab etiladi. Bunday kasallikka chalingan bolalar kechasi tishini g'ichirlatadi. Ertalab uyg'onganida yostiqqa og'zidan so'lak oqqanini ko'rish mumkin. Bola kindigining atrofida og'riq sezayotganidan shikoyat qiladi. Unda ishtaha ochilishi yoki ishtahasizlik kuzatiladi. Terisida dog'lar paydo bo'ladi va ozib ketadi. Hojatga boradi, lekin o'zini yengil his qilmaydi. Kechalari tiniqib uxlamaydi. Boladagi bu belgilarga e'tiborli bo'lib, uni o'z vaqtida davolatilsa, undan xalos bo'lish mumkin. Lekin bola gigiyena qoidalariga rioya qilmasligi oqibatida yana qayta parazitlarga chalinishi ehtimoli ham mavjud. Bunday holat takrorlanmasligi uchun har kuni bolaning choyshablari, old tomondan va ichki kiyimlari ichki tomondan, demak, dazmollash zarur, chunki bola qichayotgan sohani ushlab, o'zi bilmagan holda qo'lini og'ziga soladi. Shu tariqa kasallik qaytalanaveradi. Oilada bitta odamda gijja bo'lsa, boshqa oila a'zolarida ham kuzatiladi. Shuning uchun parazitlardan hamma bir varakayiga davolanishi kerak. Chunki oila a'zolari bir uyda yashaydi, bir idish tovoqdan ovqatlanadi va hokazo. O'ylaymanki, ushbu ma'lumotlarim sizlarga manzur bo'ldi. Agar videoyimiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum azizlar. Kanal